Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala habibina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme la ilme lana illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme la fahme lana illa ma fahamtena inneke entel cevvadul kerim. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehlen ve ente tec'alun hazne iza şi'te sehlen bi kudretike ya erhamen rahimin. Amma ba'd, esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Tarih silsilesindeki sohbetlerimizde inşallah bana bugün Davud aleyhissalatu vesselam'ın kıssaları Kur'an-ı Kerim'de, hadis-i şeriflerde kilgen şu zat doğrulara da sohbetleşemiz. Avvalgi sohbetlerimizde Harun aleyhissalatu vesselam'ını sohbetleşken edik. Ondan aldın Musa aleyhissalam'ını kıssalarını yapleşken edik. Musa aleyhissalatu vesselam Bani İsrail'nin peygamberlerinden bugünleridik. Harun aleyhissalatu vesselam Bani İsrail'ni Musa aleyhissalam'ni halifeleri olarak peygamberlerden bugünleridik. O zat ikkalaları vafat topkallaridan so'ng Bani İsrail kavmiga peygamber sifatida ularning boshlig'i, yo'l boshchisi sifatida Yusha ibn Nun aleyhissalatu vesselam o'rinbosar bo'lib qolganlar. Yusha ibn Nun aleyhissalam Bani İsrail kavmini Quddusga olib kirganlar, Falastin yerlariga olib kirganlar. O'sha joyda Allohni tavhidiga, payg'ambarlarning itoatiga ta'lim berib, ularni tarbiya ma'nosida tarbiyalaganlar. Ma'lum bir muddat o'tgandan keyin Bani İsrail qavmidagi eski tabiat, payg'ambarlarga itoatsizlik oqibati, rasullarning buyrug'iga yurmaslik, jaholatning ko'p haddidan oshib ketishligi, ilm ma'rifatdan odamlar uzoqlashishi, dünya matolariga ko'p berilib, dabdabaga, as-asaga ko'p e'tibor berish oqibatida Bani İsrail qavmining quvvati ketib qoldi. Ulardagi iymon hidi, iymon asoslariga putur yetdi. Hatto vasaniya, butparastlik aqidalari ham o'sha Bani İsrailning ichida ko'payib, urchib, ular ojizlashib, zaiflashib, ixtilofga tushganlaridan keyin kofir qavmlar, boshqa bir millatlar Bani İsrailni yana istibdodga ola boshlashdi. Ularning shaharlaridan haydab solib quvishdi. Bani İsrail qavmini Quddusdan haydab chiqarishdi. Ana undan keyin Alloh subhanahu va taolo ularga o'sha Yusha ibn Nundan keyin ayollarni, qozilarni, o'z davrlardagi ahli ilmlarni boshliq qilib qo'ygan edi va bu boshliq qilingan qavmlar ichida o'sha ahli ilmlar, qozilar, muftiylarga ergashishligi vojib edi Bani İsrail qavmini. Ular yurtlaridan, mamlakatlaridan quvilgan, bolalari haydalgan, yurtlaridan, vatanlaridan ayrilgan vaziyatda yurganlarini eslagan paytida Alloh subhanahu va taolo Baqara surasida bir qissani zikr qiladi. O'sha qissada Davud alayhissalomning zikrlari keladi. O'zi asli Qur'oni Karimda Davud alayhissalotu vasallamning ismlari 16 yerda zikr qilingan ekan. O'zi Davud alayhissalom ham qissalarini davomida ko'ramiz. Bani Isroilning payg'ambarlaridan biri bo'lganlar. Mashhur 4 ta kitobdan biri Zabur Davud alayhissalomga nozil qilingan. Va atayna Davuda Zabura degan Alloh taolo biz Davudga Zaburni berdik degan. Zabur hadis şeriflerde İmam Müslim'deki rivayet var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Davud aleyhissalatu vesselam'ın kıraatları Mizmer Davud yani Davud aleyhissalam'ın ovozlarını öte güzel surette bugelliğine aitken peytleri de Davud Kur'an kıraat kılgen peyti de deyip Resulullah isle geldiler. Uşendeki Kur'an kıraat kılgen peyti de degendeki Kur'an'dan murat Zabur hisoblanadi. Yani ilohiy kitoblarning barchasining nomini Qur'on deb nomlash mumkin. Qur'on o'zi lug'atda jamlash degani. Jam qilingan, qaraa degani jamaa ma'nosini bildiradi. Istilohda o'qiladigan o'sha
ikkita lavhaning ichiga jamlangan kitoblarda o'qiladigan ilohiy vahiyni Qur'on deb nomlangan. Bu bizni Qur'oni Karimimizga nom bo'lib qolgan bo'lsa, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Zaburni ham Qur'on deb nomlaganlar. Alloh taolo Sot surasida Davud alayhissalom haqlarida zikr qiladi. Vazkur abdana Davuda zal aydi innahu awwab deydi. Ya'ni eslang. Vazkur o'zi eslang. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam o'zlari guvoh bo'lgan vaziyatni eslamayaptilar aslida. Eslangdan murod Alloh subhanahu va taolo uning ortidan o'sha qissalarni men sizga hikoya qilib beraman, sizga bildiraman, o'rgataman, ta'lim beraman degan ma'nolarni bildiradi. Vazkur abdana bizni bandalarimizdan biri bo'lgan Davudni eslang. Ya'ni yana bitta ma'nosi Davud alayhissalomni ummatlaringizga eslating. Zikr qiling. Ularga aytib bering. Abdana deyapti bu joyda Alloh taolo bandamizni. Avvalam aytganmiz, inson tarixida eng yuksak mansab sifatida bandaga nasib qiladigan eng ulug' yuksak maqom bandalik, qullik, Allohga bo'lgan abdlik. Alloh taolo o'sha o'zining eng suyukli bandalarini maqtov ma'nosida eslagan paytida abdana deb eslagan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga ham Qur'oni Karimni berganini zikr qilgan paytida va in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wa du'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sodiqin fa illam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waqudaha an-nas wal hijara u'iddat lil kafirin oyatida Baqara surasidagi oyatda biz bandamizga nozil qilgan vahiyga Qur'onga agar shubhada bo'ladigan bo'lsanglar xuddi shunga o'xshagan bitta surani keltiringlar deb Qur'onga shubha uyg'onayotgan, Qur'onni Muhammad o'zi yozib olyapti deb da'vo qiladiganlarga bahs maydonini barpo qilib ularni chaqirgan paytida ala abdina kelgan, bandamizga bergan Qur'onimizga shubha qilsanglar. Payg'ambarim alayhi salatu vasallamga Qur'onni berganlik katta maqom bu. O'sha maqomni eslaganda bandamiz deb eslagan Alloh taolo. Demak, bandalik ulug' maqom hisoblanadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni Makka'dan kechaning bir qismida sayr qildirib Quddusga olib borib, Quddusdan Mirojga 7 qavat osmonning ustiga ko'tarib olib chiqqan paytida Alloh subhanahu va taolo o'sha o'rinda ham Rasulullohni banda deb eslagan. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Subhanallazi asra bi 'abdihi layla min al-masjidil harom ila al-masjidil aqsa. Alloh shunday pok zotki o'z bandasini abdihi bitta ham abdihi abdun qul o'zi qulini o'z qulini o'zini bandasini kechaning bir qismida Makka'dan Masjidil Haromdan Masjidil Aqsoga sayr qildirgan zotdir degan. U joyda ham banda deb eslagan. Bandalik insonning faxrlansa arziydigan dunyodagi yagona maqomi. Bandalikni qo'lga kiritdingizmi, sizdan oliy maqomdagi inson yo'q. Kahf surasining boshida Alloh taolo marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi al-kitaba va lam yaj'al lahu awaja. Allohga shunday zotki unga hamd bo'lsinki, anzala ala abdihi o'zining bandasiga kitob nozil qildi. O'zining bandasiga, quliga kitob nozil qilgan zot Allohga hamd bo'lsin. Va lam yaj'al lahu awaja. U kitobning ichida hech qanday egri narsa yo'q. Noto'g'ri narsa yo'q. To'g'ri sirot mustaqimni ko'rsatgan kitob. Bu joyda ham abdana degan, abdihi degan. Mana bu joyda ham Sot surasida Davud alayhissalotu vasallamni eslashlik kerakligini payg'ambarimizga Alloh subhanahu va taolo tavsiya qilayotgan paytida vazkur abdana Davuda bandamiz Davudni eslang. Eslating zal aydi. Zal aydi ay zal quvvati o'z aslida. Quvvat egasi bo'lgan. Davudni bandamiz bo'lgan Davudni, quvvat egasi bo'lgan Davudni eslang. Innahu
avvab. U o'ta qaytuvchi, o'ta tavbaga, o'ta Allohga qaytadigan zotdir degan. Zal aydidan murod ulamolar shu zal aydini zal quvvati deb tafsir qilishgan, quvvat ma'nosi. Lekin bu joydagi quvvat mulk ma'nosida, puldorlik ma'nosida, jism ma'nosida emas, Allohning qulligiga, ibodatiga o'ta mustahkam zotlarga nisbatan zal aydi sifati ishlatilar ekan. Ibodatga mustahkam, ibodatga quvvatli. Davud alayhissalomning siyratlarida u zotning ibodatga o'ta mustahkam insonlardan bo'lganlari rivoyatlari kelgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, ro'zalar ichida eng ma'qul ro'za Davudning ro'zasi. Bir kun tutardilar, bir kun ochardilar deganlar. Bu juda ham ibodatda quvvatli insonni ishi. Bir kun nafsingizga erk berasiz, ikkinchi kunda tomoqdan ushlaysiz. Yana bir kun ruxsat berasiz nafsingizga yeyishga, uchinchi kunda yana uni tiyasiz. Bu nafsni xohlagan paytda tiyib qo'ya oladigan ibodatda quvvati kuchli insonni qo'lidan keladi. Shuning uchun Alloh taolo zal aydi deyapti. Quvvat egasi. Yana kechqurungi ibodatlarini payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Davud alayhi salomning kechki ibodatlarini zikr qilganlarida Davud kechani yarmida uxlardilar, 3dan birida turib ibodat qilardilar, 6dan birida yana uxlardilar degan rivoyatni keltirganlar. Bu ham insonni juda ibodatda quvvat talab qiladigan ishlardan. Inson kechasi bilan uxlamasdan chiqishligi osonroq. Bir uxlab turib, keyin turib ibodat qilishdan ko'ra. Shuning uchun ham tahajjud degani tahajjada fe'lidan olingan. Tahajjada o'zi kechasi bir uxlab turganga aytiladi. Tahajjud namozi o'qiyman degan odam bir uxlab olib, kechani u 3dan birida o'rnidan turib, tahoratlarini yangilab namoz o'qisa, ana shu tahajjud bo'ladi. Kechasi bilan uxlamasa, u qiyom bo'ladi. Mana shuni, demak, Sot surasida Davud alayhissalotu vasallamni Alloh taolo maktab bandamiz degan zal aydi degan quvvat egasi ya'ni ibodatda quvvatga ega bo'lgan zot innahu awwab u bizni bandamiz bo'lgan Davud awwab zotlardan tavbaga o'ta mukkasdan ketgan Allohga o'ta qaytgan zotlardan yana Isro surasida Alloh taolo Davud alayhi salatu vasallamni sifatlarini aytib zikr qiladi valaqot faddonna بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا بتحقيق deydi Alloh taolo biz ba'zi nabiylarni ba'zi payg'ambarlarni ba'zi payg'ambarlardan ustun qilganmiz fazilatli qilganmiz va ataina daud zabura va davudga biz zaburni berganmiz deyapti kalimaning siyoqiga ko'ra kitob berilgan payg'ambarlar kitob olgan olmagan payg'ambarlardan fazilat ma'nosida ustun ekanligini bildiradi. Davud alayhissalom kitob olgan, Alloh subhanahu va taolodan alohida vahiy ko'rsatma olgan payg'ambarlardan bo'ladilar. Zabur shu zotga nozil bo'lgan. Nabiylarning ba'zilari ba'zilaridan fazilatli bo'lgani, rasullarning ham ba'zilari ba'zilaridan fazilatli bo'lganligi to'g'risida oyatlar ahli sunna va jamoaning aqidasiga ko'ra ularning faoliyatlariga tegishli fazilat. Ba'zilari faoliyatda keng qamrovli faoliyat olib borishgan, ba'zilari torroq doirada faoliyat olib borishgan, ba'zi payg'ambarlar faqat bir qavmga tegishli bo'lsa, ba'zi payg'ambarlar mutlaq hamma insoniyatga, ba'zilari jin toifalariga ham payg'ambar ekanliklari bilan boshqalardan fazilatli bo'lishgan. Lekin payg'ambarlarning Alloh subhanahu va taolo tomonidan insoniyatga yuborilganligi to'g'risida bir-biridan ustun joyi yo'q. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir qancha hadislarda aytganlar, "Meni Musodan ustun qo'ymanglar, Musodan meni fazilatli ko'rmanglar" degan hadislari bor. Bu oyatlar bilan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan kelgan mana bu ma'nodagi oyatlarning o'rtasidagi tushunmovchilik ularni fazilatli deganda amaliyotlarining keng qamrovliligi tushunilishiga tatbiq qilinadi lekin la nufarriqu bayna ahadin minhumna yoki min rusulihni payg'ambarlardan birortasining orasini farqlamaymiz ajratmaymiz degandagi
oyatning ma'nosi payg'ambarlik ekanlariga iymon keltirishda degan ma'noni ifoda qiladi. Qur'onda bir joyda fazilatlik dedik, bir joyda o'rtasini farq qilmaymiz deyapti. Qanday qilib bir-biriga to'g'ri tushmaydi deb din dushmanlari musulmonlarning ilohiy kitobiga, Allohning oyatlariga ta'na yetkazmoqchi bo'lishgan. Bu ta'nalar hammasi puch ta'nalar. Mana ma'nosini aytayapmiz. Fazilat ma'nosida, keng qamrovli faoliyat ma'nosida fazilati bor. Ba'zi payg'ambarlarga kitob berildi, ba'zilariga berilmadi, ba'zilariga bitta qavmni o'zigagina payg'ambar qilib jo'natildi, ba'zilari mutlaq butun insoniyatga keldi. Shu ma'noda ularning fazilatlari bor. Lekin ularning payg'ambar ekanliklarini la nufarriqu bayna ahadin min rusulih. Allohning rasullaridan birortasining o'rtasini ajratmaymiz. Biz uchun payg'ambar Musa payg'ambar qanday payg'ambar bo'lsa, Isa alayhissalom o'sha payg'ambar. Biz uchun Muhammad alayhissalotu vasallam Allohning elchisi bo'lsa, Hud alayhissalom ham Allohning elchisi, Ibrohim alayhissalom ham Allohning elchisi, Yahyo alayhissalom ham, Zakariyo alayhissalom ham Allohning elchisi. Birortalariga iymon keltirmasak, iymonimizdan ajralamiz. Mana shu ma'noda ularning orasini ajratmasligimizni tushunamiz. Xo'p. وَآتَيْنَا دَاوُودَ زَبُورًا ve biz Davud'a zaburunu verdik. Zabur bu neşitlerden, hikmetli geplerden ibaret kitap. Allah subhanahu wa ta'ala'nın vahiylerden biri. Davud aleyhissalatu vesselam'a Allah subhanahu wa ta'ala ilim verip وَعَلَّمْنَاهُ deyip onge biz son'ata labus yani soğut kiyimlerini yasaşını örgettik degen va boshqa bir oyatlarda Davud alayhissalomga bilmagan narsalarni ta'lim berganligini o'rgatgan, o'sha ta'limlar mana shu kitob orqali Allohning vahiysi orqali joriy bo'lganligini bilamiz. Ya'ni barcha payg'ambarlarning asos o'rnagan ustunlari ilmga tegishli bo'lgan. Ilm bilan payg'ambar bo'lishgan. Ilmsiz, ilmga qarshi yurgan birorta payg'ambar bo'lmagan. İlimni İslam tanqid qiladi degan odamlar hammasi safsataboz odamlar. İlimni musulmon ummati tarixida hech kim tanqid qilmagan. İlim borasida, ilimga intilish borasida İslam qo'ygan tashviqni, İslam qo'ygan targ'ibni boshqa birorta tushunchalar qo'ymagan. Davud aleyhissalatu vesselam'a mana va atayna Davuda Zabura deyapti. Biz Davud'a Zabur berdik, kitap berdik. Kitap Zabur ham o'zi bu muhrga o'xshagan ma'nosi bor. İlim berdik, Zabur berdik deb maqtayapti. Davud aleyhissalatu vesselam'ning maqtanishga arziydigan sifatlaridan biri zal aydi bo'lsa, ibodatga quvvatli zot ekanlari bilan maqtalgan bo'lsalar, İkinci bir ma'noda maqtalishga sazovor bo'lgan sifatlari va atayna Davuda Zabura. Biz Davudga Zaburni berdik deyish bilan maqtalyaptilar. Xo'p. Demak, ilm bilan maqtalyapti ummat. Payg'ambarga berilgan ilm payg'ambarni maqtalishiga sabab bo'lyapti. Yuqorida uning bandaligi, qulligi, Allohga bo'lgan ibodati ne kadar maqtalgan bo'lsa, o'sha ibodatni ilm orqali qilishligi ham maqtovga sazovordir. Ilmsiz ibodat qila olmaysiz. Insoniyatning halokatga tushishiga asosiy sabab jaholatidir. Ikkita jahil o'tirib olsa, bir kishini g'ibat qilib, o'sha g'ibatning oqibatida qiyomat kunida yoki shu dunyoni o'zida rasvoy va raddi balo bo'lib, xor va zor bo'lishligini bilmaganligi uchun g'ibat qiladi u. O'ylaydiki, falonchini g'ibat qilyapmiz, eshitmaydi deb o'ylaydi. Eshitsa qo'rqadi. Nimaga g'ibat qiladi? Orqasidan nimaga gapiradi? Bilmaydi, uni odamdan qiyomat kunida so'ralishligini bilmaydi, johilligi. Ikkinchisi qo'rqadi. Yuzma-yuz kelib, "Voy, sen shunaqasan" deya olmaydi. Nomard, nojins, nokas inson bo'lganligi uchun orqadan gapiradi. Mavlono Rumiy aytgan ekanlarki, "Meni orqamdan gapirding. Nimaga? Mendan qo'rqqaning uchun orqamdan gapirding. Lekin sen Allohdan qo'rqmadingmi?"
korkuşga layık zat Allah nasmıdır? Degene gelirler. Ha, siz kimdendir korkup arkasından ıgvayu, harxıl, fosqlar, cinayetçiler kıladigen gapni gapirib yuraverishingiz mümkün. Lekin bir gün kelgan paytda tamog'ingizdan ushlagan paytida bu narsalarga javobgarlik hissini ham sezish kerak. Buning uchun ilim kerak. Taqvo o'z yo'liga, taqvo ham ilim orqali bo'ladi. Taqvodor Xudodan qo'rqqan odam bu narsalarga mas'ulligini sezadi. Lekin ilim bo'lmaganligi uchun taqvo ham bo'lmaydi. Taqvo bo'lmaganligi uchun Xudodan qo'rqish bo'lmaydi. Xudodan qo'rqmagandan bo'lsa hamma zarar ko'radi. O'zi ham, oilasi ham, atrofidagi o'rtog'i, do'sti ham, jamiyati ham zarar ko'radi. Eng birinchi o'zi zarar ko'radi. Shuning uchun Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda ilmni o'ta yuksak maqomlarda zikr qilyapti. Va atayna Davuda Zabura. Oyat bo'lib nozil bo'lishiga sabab bo'ladigan mavzuni qarang. Masalan, men bir kishiga kitob bersam, men palonchiga kitob berdim desam, ha kitob beradi deyaverasiz. Lekin Alloh taolo payg'ambari Davud alayhissalomni va atayna Davuda Zabura deganda bilingki, juda katta ahamiyatli narsa haqida gap ketyapti. U nima? Ilm. Davudga ilm berdi deyapti. Davud alayhissalotu vasallomning avlo ajdodlari, dadalarining otlari Isho bo'lgan ekan. Davud alayhissalomning dadalari Isho bo'lgan. U uning otasining ismlari Uvayt bo'lgan. Uvayt. U kishining otalari Abir bo'lgan. Bu nasab yuqoriga yuqorilgan sari Yaqub alayhissalot va salomning 12 o'g'illari bor edi. Avval gapirganmiz. Shu 12 o'g'illarning ichida bittalarining ismi Yahuzo edi. Yahuzo. Yahuzoni nasablariga boradi. Yahuzo Yaqub alayhissalomning o'g'li, Yaqub alayhissalom Ishoq alayhissalomning o'g'illari, Ishoq alayhissalom Ibrohim alayhissalotu vasallomning o'g'illari. Nasabda barcha nasab ulamolari Davud alayhissalomni shu nasab bilan Yahuzoga borishliklarini tasdiqlashgan ekan. Endi o'sha qissa, ya'ni Baqara surasida kelgan qissani Alloh subhanahu va taolo zikr qilar ekan, men muqaddas muqaddimasini aytdim. Musa alayhissalom vafot topdilar, Harun alayhissalom vafot topdilar, Yusha ibn Nun alayhissalotu vasallam vafot topdilar va bu qavm, Bani Isroil qavmi endi yurtidan haydalgan, xorzor bo'lib, ilmdan uzoqlashib, jaholatga botib, ularning tepasida xuddi cho'ponsiz qo'ydek suruv bo'lib ko'chada yurgan paytlarida o'zlarini ichidagi ilmli ahli ilmlarga iltimos qilishni boshlashadi. Ba'zilar nabiylariga, ulardan kelgan ba'zi nabiylarga ham iltimos qilishadi. Bu nabiylardan birining otini tarix ulamolarimiz buni vallohu alam deb gapirishadi, Shamvil degan. Ba'zi boshqa rivoyatlarda Shamun keladi. Shamun al-G'azi mujohid bo'lgan nabiylardan biri, Bani Isroil ichida Shamvil de nomi bilan mashhur bo'lgan. Shuni oldiga kelishib, to'planishib aytishadiki, biz vatandan quvildik, yurtimizdan mahrum bo'ldik. Endi shu yurtimizga qaytib kirishimiz uchun, dushmanlarga qarshi jang qilishimiz uchun bizga Allohdan so'rab bering, bitta sulton kerak, podshoh kerak, ergashaylik shunga deb so'rashadi. Shuni Alloh subhanahu va taolo Baqara surasida shu qissani bayonini qilgan. Sekin asta vaqtimiz yetgancha shuni o'rganamiz. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي له مبعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين صدق الله العظيم. Alloh subhanahu va taolo payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga qissani zikr qilar ekan, ko'rmaysizmi deb boshlayapti. Alam taro, ko'rmaganmidingiz? Bilmaganmidingiz? Deb aytibdi. Musodan keyin Bani Isroildan bo'lgan bir jamoat, ayollar, mala o'zi jamoatni ichidagi eng zodagonlar, ayollar, mala to'ldi degani.
cho'ntagi to'la odamlar ya'ni. Ba'zi boshqa lug'at bilan istilohda ishlatilsa, mulla ham shundan olingan. Mala'adan olingan mulla. Mulla degani ilmi to'la odam degani. İlimli odamlarni mulla deydi. Mana shu mala'dan olingan. Deydi lug'atshunoslar ixtilof qilsa ham shu ma'no ham bor. Ya'ni Musa'dan keyingi Bani İsrail'den bugün ayollarını bilmediniz mi? Görmediniz mi? Vakti ki öz nebilerige bizge bir padişah tayin kılgın Allah'ın yolu da cen kılaylık dediler. Bani İsrail kavmi kilip Allah yolu da uruş eylik. Bizi memleketimizi tortu alıştı. Vatanımızdan haydaştı. Şunlar bilen uruş eylik. Dip özlerinin peygamberlerine kilip soruştu. Şunda peygamberlerden uşa kavmi içinde turgan peygamberler etti ki eğer sizlerge uruş farz kılınsa uruşmayı koysaylarca. Sizlerge uruş farz kılınsa hazır soru hepsiler şicaatinler, imaniler coş uruyapken fayt keliler uruşup yurtumuzu kaytattan olamız deyip durupsiler hop uruş farz bop kosa orkaya kaytıp kosaylarca. Onda ne mi buladı? Yani peygamberlerdeki aql hech qachon hissiyotga mag'lub bo'lmagan. Oddiy insonlar qachon aqllari ustidan hissiyotlarini g'olib qilganlarida doim mag'lub bo'lishgan. Musulmon ummati faqat hissiyot ummati emas. Musulmon ummati real, realist inson bo'lish kerak. Bor vaziyatdagi bor imkoniyatdan kelib chiqib xulosalar qilish kerak. Bo'ldi endi hech narsamiz yo'q, Alloh bizga yordam beradi deb jangga kirib ketavermaslik kerak. Shunga ishora qilib payg'ambar aytibdiki, payg'ambarlar ilohiy vahiy bilan quvvat olib turgan zotlar. Ular aytibdiki, "Xo'p, sizlarga hozir urush farz qilinsa, urushmoqchi bo'lib turibsizlar, his hayajonda turibsizlar. Farz bo'lgandan keyin orqaga qaytib bo'lmaydi. Kim orqaga qaytsa gunohkor bo'ladi, hatto jahannamga qaytgan bo'ladi. Urush bo'pti, Alloh hozir sizlarga urushni farz qilsa, kirib urushasizlarmi shu düşman bilan? Urushmaymiz biz deb qo'ymaysizlarmi? Chunki Bani Isroilning qavmida bo'lgan hodisalar payg'ambarlarni sergak torttirib ham qo'ygan. Ular aytaveradigan va qaytaveradigan qavm bo'lib qolgan ma'lum bir muddatlarda. Shuning uchun payg'ambar aytibdiki: "Qola hal asaytum in kutiba alaykumul qitalu alla tuqatilu?" Shoyat sizlarga düşman bilan jang qilishlik farz qilingan paytida orqaga qochmaysizlarmi? Biz urushmaymiz demaysizlarmi? Deb ulardan yana alohida so'rayapti. Shunda qavm nima dedi? Qalu va malana alla nuqatila fi sabilillah. Nima uchun Alloh yo'lda urushmas ekanmiz? Ahar vaqad ukhrijna min diyarina. Ahar bizni diyorimizdan bu zolim qavmlar chiqarib yubordi-ku va abnaina bizni ham bolalarimizni ham haydab chiqarishdi-ku bu yerdan. Deb urushishlik uchun nima sabab qilayotganlarini ko'rsatishdi. Lekin natija nima bo'ldi? Falamma kutiba alayhimul qital. Qachonki ularga zolim bilan o'z mamlakatlaridan haydab chiqqan kofir qavm bilan jang qilishlik farz qilingan paytida tavallav yuzi ko'rishdi. Urushmaymiz deyishdi. Illa qalilan minhum. Faqat ozginalari va'daga vafo qilishdi. Ozgina ummat o'sha ummatning ichida va'da berib payg'ambarlarning so'ziga yurishdi. Vallohu alimun biz zolimin. Yuz o'g'irib ketganlar zolimlar edi. Alloh o'z zolimlarni yaxshi biladi. Mana bu oyati karima bilan o'sha Bani Isroil qavmini Musa, Harun, Yusha ibn Nun alayhimussalomlardan keyingi hodisalari zikr qilinyapti. Mana shu hodisadan keyin, demak, qavm Quddusga kirgan edi. Quddusdan o'sha Falastin yerlaridan keyin zolimlar tomonidan haydab chiqarilgan edi va ularga qarshi jang qilishlik uchun o'zlariga sulton, amir, mulk egasi, podshoh so'rashdi. Bu podshoh so'rashgan paytida, demak payg'ambarlari ularga jang farz bo'lib qolsa orqaga qochmaysizlarmi dedi. Ular yo'q deyshdi, lekin jang farz bo'lganda orqaga ko'plari qochib ketdi. Bulardan juda ko'p narsani bilish kerak. Shu hodisalar, shu voqealar bizga o'sha jang maydonidagi vaziyatlarni eslatsa-da, boshqa maydonlarda ham, ilmiy bahs maydonlarida, ulamolarga itoat qilish maydonlarida, ulamolarning aytgan yo'lidan yurish maydonlarida
qaniydi bizga bir ahli ilim bo'lsa, qaniydi biz bizga yo'l ko'rsatadigan birorta haq ahli bo'lsa, shunga erishardik deb da'vo qilayotgan odamlarning aksari yuzi ko'radi vaqti kelgan paytida. Shuning uchun ahli ilmlarda ichida shunday ajoyib bir mavzu bor. İxlas ma'nosida Allohga ixlos qilishdan boshqa barcha ixlos botildir. Ahli ilim bo'lgan, ahli haq bo'lgan, ahli fazilat bo'lgan odamlar hech qachon insonlarga suyanmaydi. Suyansa yutqazadi. Abdul Qodir Jiloniy rahimahullohni muridlari juda ko'p bo'lgan. Abdul Qodir Jiloniy rahimahullohga murid bo'lganligi uchun juda ko'p insonlar soliqdan ozod qilingan podshoh tomonidan. Va ko'p odamlar Abdul Qodir Jiloniyning atrofida yig'ilgan, juda katta jamoat. Va podshohga o'sha davrning xilofatini boshqarib turgan zotning oldiga odamlar kelib Abdul Qodir Jiloniyni ig'vo qilishgan. Atrofiga murid to'playapti, atrofidagi muridlari bilan sizni taxtingizni olib qo'ymoqchi, undog'ida, mundog'ida hasadlar bo'lgan. Shunda Abdul Qodir Jiloniyni podshoh chaqirib, siz murid to'plab menga qarshi yurmoqchi ekansiz? Deganda u kishi aytgan ekanlarki, yo'q. Men muridlarimdan hech bittasiga ishonmayman. Illo 1.5 ta odamga ishonaman degan ekanlar. Buni qanday isbotlaymiz? Deganda siz ertaga e'lon qiling. Katta bitta izdihom, hammani chaqiring, ertaga Abdul Qodir Jiloniyni so'yamiz. Boshini tanasidan judo qilamiz. Katta bitta kafa quring, o'sha joyda shu gapni gapir, odamlarni chaqiramiz. Ko'rasiz, hech kim kelmaydi. 1.5 ta muridim keladi, xolos. Bu gapni e'lon qilganlaridan keyin Abdul Qodir Jiloniyni katta bir joyga olib borib, hamma yoqqa e'lon bo'lgan, shunaqa emish, nima emish, Abdul Qodir Jiloniyni boshlari olinarmish. Ha, eshitgan odam o'zi yaxshi odam emas edi u Abdul Qodir Jiloniy. Murid o'zi. Muridlaridan qo'l berib aytgan vazifalarni qilib yurgan odamlar hammasi yuzi burdi. Lekin bitta odam qo'liga bolg'ani olib, boltani olib, kim u Abdul Qodir Jiloniyni boshini oladigan, men o'sha bilan hozir borib gaplashaman deb keldi. Ikkinchisi ikkita oyog'i yo'q ekan, u sudralib yo'l-yo'lakay yetib keldi. Qani u Abdul Qodir Jiloniyni mana meni o'ldirsin o'rniga deb. Shunda uzoq aytgan ekanlar, mana bittasi butuni, mana yarimtasi degan ekanlar. Insonlarga ishonib bo'lmaydi. Insonlarga ishonib ish qilgan odam ham ko'pincha qoqiladi. Chunki nimaga? Odamlar gapiraveradi. Gap ko'p. Lekin amal maydoniga kelgan paytida ergashaman degan odamlarning juda ko'plari imtihonga ro'baro' bo'lganda orqaga ketib qoladi. Shuni bizga Alloh subhanahu va taolo qissa Davud alayhisalomning qissalarida Bani Isroilning qissasida zikr qilib eslatyapti. Har qalay u yuz o'g'irgan qavmdan tashqari ergashgan qavm ham o'sha dushmanga qarshi jangga rozi bo'lganligi uchun payg'ambarlar Alloh subhanahu va taolodan vahiy olib kimning podshoh bo'lishligini aytishdi. Va qala lahum nabiyuhum innalloha qad ba'atha lakum taluta malika. Bani Isroilning nabisi, payg'ambari ularga aytdiki, batahqiq Alloh taolo sizlar uchun Tolutni malik qilib jo'natdi, podshoh qilib Tolutni jo'natdi. Todit degan ismli bir inson bor edi. O'sha Bani Isroil qavmining ichidagi zotlardan. Ana shu Tolutni podshoh bo'lganligini nabi e'lon qildi xalqqa. Shunda xalq nima dedi? Qalu anna yakunu lahul mulk alayna. Va nahnu ahaqqu bil mulki minhu va lam yu'ta sa'atan min al mal. Odamlar Tolutga qarab, "Ye, qanaqasiga bu Tolut bizga podshoh bo'ladi? Qanaqasiga? Biz mulkka undan ko'ra haqliroymiz, biz undan ko'ra podshohlikka haqlimizku axir. Va lam yu'ta sa'atan min al mal, uni puli ham yo'q, moli davlati ham keng emas-ku buni." deb Haqiqat qayerda deganda ergashamiz emas, biz xohlagan odamni sizlar bizga podshoh qilib beringlar. Biz tanlaymiz haqni, deyapti Bani Isroil. Eski kasali qo'zib. Avvalgi suhbatlarda aytgan edik, sigir so'yish masalasida Musa alayhi salatu vasallamni juda ko'p ranjitgan bu qavm oxiri ummat ustiga katta balolarning ro'yobga chiqib qolishiga sabab bo'lgandan keyin uyalmasdan bezlarcha bezbetlarcha al ana ji'ta bil haqq
deyişdi. Ana endi haqiqatni aytdingiz, ana endi haqni keltirdingiz deb Musa alayhi salatu vasallamga o'zlarining ayblarini e'tirof qilmasdan turib, biz xato qilib qo'ydik, sigirni so'y degan zahoti so'ysak bo'lardi. 5 marta savol berib, oqibatda bu sigir juda qattiq qimmat narxga tushdi boshimizga. Biz aybdormiz demasdan nima deyshti? Al ana ji'ta bil haqq. Ana endi haqni keltirding ey Musa deyshti. Ko'ryapsizmi bezbetlarni qilayotgan ishini? Biz johilmiz, oyat bilmaymiz, hadis keltira olmaymiz, payg'ambarning so'zini bilmaymiz, mujtahidlik da'voimiz yo'q, ilmimiz yo'q. Lekin mana bu gapni gapirishinglar kerak, mana bu gapni ahli ilmlar gapirish kerak, imomlar mundoq deyish kerak, undoq deyish kerak. Mana bu bezbetlar bilan nima farqi bor shu odamlarning? Payg'ambar Allohdan vahiy olib, Tolut malik bo'ldi sizlarga. Tolutni sizlarga podshoh qilib saylayapti Alloh taolo desa, qavm nima deyapti? Anna yakunu lahul mulku alayna. Qanaqasiga u bizning ustimizga podshoh bo'ladi deyapti. Alloh vahiy qilyapti, voy, qanaqasiga deb so'raydigan joy emas. İlim ahli aytib turibdi, voy, sen mana bu ishni qilgin, mana bu ishni qilmagin deb turibdi. Savoding bo'lmasa, ilming bo'lmasa, bu mavzuda tajribang bo'lmasa, yosh bo'lsang, alifning kaltak deb turgan bo'lsang, nima haqqing bor seni yo'l ko'rsatishga? Nima haqqing bor bu olim haq, bunisi botil, bunisi xolis, bunisi noxolis deyishga nima haqqing bor? O'sha Bani Isroildan nima farqing bor seni? Xijolat qilishing kerakmi? Uyalishing kerak axir bu gapni gapirgani. Lekin Alloh subhanahu va taolo har davrda har bir insonning aqli zehniyati tushunadigan da'vatni yetkazadi. Yetkazyapti buni. Oy haqni o'zlari tanlab, haq yo'ldan yuz o'girayotgan Bani Isroilning avlodlari, ko'zingizni ochinglar. Al ana ji'ta bil haqq. Ana endi haqni gapirding degan hamma odam ham haqiqatparvar bo'lmas ekan. Musa alayhi salomning qavmlari ichida turib haqni gapirding, haqni ana endi sen gapiryapsan deganda ular haqiqatparvar emas edi. Balki Bani Isroilning ichidagi eng fitnachi, fasodchi odamlar bo'lib chiqdi Qur'oni Karimning xabar berishicha. Nima qilish kerak? Ergash kerak. İslam ummatining fazilati sami'na va ata'na'da ko'ringan. Eshitdik va itoat qildik bilan bo'lgan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bay'atlarining barchasida sam'an va ta'atanni qo'shganlar. Allohga shirk keltirmaslik, zino qilmaslik, odam o'ldirmaslik, boshqa narsalarni qo'yib hammasiga payg'ambar va uning keltirgan vahiy oyatlariga sam'an va ta'atan quloq eshitdik va itoat qildik deb itoat qilishi buyurilgan. Mana bu joyda ham nabiy, Allohdan vahiy olib turgan nabiy sizlarga Tolut podshoh bo'ladi desa, anna yakunu lahul mulku alayna. Qanaqasiga u bizga podshoh bo'ladi? Va nahnu ahaqqu bil mulki minhu. Biz podshohlikka undan ko'ra haqliroqmiz. Va lam yu'ta sa'atan min al-mal. Illatni qarang. Ha, Tolutning puli yo'q-ku deyshibdi. Puli bo'lmasa ergashilmasmish. Demak, qavmning Bani Isroil qavmidagi o'sha razolatga, o'shunaqangi pastkashlikka borgan odamlarning mezonida pul birinchi o'rinda turgan ekan. Hozir ham ba'zi odamlarning mezoni bor. O'sha mezonga tushmasa xolis bo'lmaydi. Ba'zi odamlarning nazdida qamalgan bo'lmasa ulamo bo'lmaydi. Haydalgan bo'lmasa ulamo bo'lmaydi. Zolimlarni gapirmasa ulamo bo'lmaydi. Ularni o'zlarining mezonlarida gapirmasangiz yoki o'sha ularning qo'yayotgan tarozulariga munosib gapni gapirib bermasangiz, sizni zalolatda yurgan, undog'ida, mundog'ida gap boshlaydi. Mana xuddi shu. Valam yo'ta sa'atan minal mal. Tolutni puli yo'q, qanaqasiga bizga podshoh bo'ladi, deyapti. Voy, qanaqasiga podshoh bo'lishini yuqorida nabiy aytibdi, axir payg'ambar Allohdan vahiy olib turgan zot aytibdi. Payg'ambarlar bu hodisadagi odamlarning bezbetligiga muloyimlik bilan yana davom etib Tolutning podshoh bo'lishligining illatini zikr qilishyapti. Nabiy aytayaptilarki, qola innalloha astofahu alaykum va zadahu bastatan fil ilmi val jism wallohu yu'til hikmata man yasha wallohu wasi'un alim.
Albatta Alloh taolo o'sha Tolutni tanladi sizlarning ustingizlarga podshoh bo'lishlik uchun Tolutni tanladi. Alloh tanladi. U nabiy men sizlarga aytayapman demayapti. Tolut sizlarga podshoh bo'ladi. Uni Alloh tanlayapti. Maylimi? Alloh tanladi uni. Yana talashmoqchimisizlar? Deyapti payg'ambar. Va buning illatini ham davomida aytayapti. Va zadahu bastatan fil ilmi val jism. Va Tolutni sizlardan ko'ra ilm va jismda keng qilib qo'ydi. Imkoniyatli qilib qo'ydi. Mana bu joyda ham Tolutni Bani Isroilning podshohi bo'lishligi uchun asosiy illat ilm ekanligi. Va jismda ham mukammal inson ekanligiga urg'u beryapti payg'ambarlar. Bani Isroilning nabiysi Tolutni Allohning yer yuzidagi Bani Isroil qavmida podshoh bo'lishligiga asosiy sabab ilm va jismda boshqalardan ko'ra keng imkoniyatga ega ekanligini aytibdi. Ha, podshohlikka shu kerak. İlim kerak podshoh bo'lish uchun. Xalqlarni boshqarishlik uchun ilim kerak. Yo, men oyat bilmaymanda, men hadis bilmaymanda men deb boshqaruvni qo'lga olmoqchi bo'layotganlar, chuchvarani xom sanayotganlar. Tolutni fazilati ilmda boshqadan ko'ra kengroq edi. Jismda ham boshqadan ko'ra quvvatliroq edi. Mol mulk nima? Mol mulk bugun erta kelib ketadigan narsa. Mol mulk qo'lda bo'lishligi tasarrufga loyiq degani emas. Mol mulk qo'lingizda bo'lmasdan turib tasarruf qila olsangiz, ana siz haqiqatda boshqaruvga haqdor bo'lasiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamda pul bormidi? Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oilalari, yotish turishlari, yemoq ichmoqlari, kiygan kiyimlari barcha-barchasi hisoblik. Vafot topgan paytlarida savutlari bir yahudiyning qo'lida ma'lum bir arpa uchun garovga berib qo'yilgan holda qarzdor holda vafot topdilar. Oysha onamiz radhiyallohu anha aytadilar, uyimizda 3 kun orqama ketin ovqat pishmasdi deganlar. Bir kun ovqat bo'lsa bir kun bo'lmaydi, 2 kun bo'lsa 3 kun, 3-uchinchi kun bo'lmaydi, ba'zida 3 kun ovqat bo'lmaydi. Qozon qaynamaydi. Vaholanki pul xohlasalar, dunyo xohlasalar, atroflarida milliarder sahobalar bor edi. Bitta jangni o'zida 300 ta askarni otu qurol yarog' kiyim kechak bilan ta'minlagan Usmon radhiyallohu anhu bor edilar. Jayshul Usra laqabini olgan zot, qiyinchilik askarini otlantirgan zot. Lekin mulk qo'llarida bo'lmasa ham islom ummatini boshqardilar. Mezon, tarozi, siz o'lchab bir gapni gapirganingizdan keyin orqasida demak degan kalimani ishlatar ekansiz, albatta bu demakdan so'ralasiz. Siz demak deganda nimaga suyanib gapiryapsiz? Siz qaysi mezonga suyanib gapiryapsiz? Bundan so'ralasiz. Demakning tepasida yo oyat yo hadis bo'lish kerak. Mezon ilohiy mezon bo'lish kerak. Yoki mantiq asosida bo'lish kerak. Tolutni puli yo'q u. Demak, u podshoh bo'lmaydi deyapti Bani Isroil qavmi. Lekin Alloh subhanahu va taoloning payg'ambari, yo'q, Tolutni puli bo'lmasa ham, uning ilmi bor. Uning jismda imkoniyatlari bor. Demak, o'sha sizlarga podshohlikka loyiq deyapti. Nabiyning demaki bilan nabiyga qarshi chiqqan Bani Isroildagi o'sha paskash insonlarning demagi o'rtasidagi farqni qarang. Bani Isroil qavmi Tolutni puli yo'q, demak u bizga podshoh bo'la olmaydi deyapti. Nabiy aytayaptiki, Tolutda ilm bor, Tolutda jism bor. Bu ilm va jism bilan birga u sizlarga podshoh bo'la oladi demak deyapti. Biz payg'ambarlarning demagiga ergashishimiz kerak. Hammaning demagi demak bo'lavermaydi. Mashu besunnatlar islomga ta'na toshini og'dirayotgan paytlarida islomni payg'ambari Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sunnatlariga razolat barmoqlarini niqtayotgan paytlarida o'sha demakni ishlatishadi. Demakka yaxshilab e'tibor bersangiz, u o'zlarining fikrlarida shakllangan demak xolos.
Bütün insoniyat kabul qilmaydigan gap bu. Mana masalan bitta o'sha tuyaning bavli to'g'risidagi hadis. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning oldilariga Imom Buxoriyda kelgan rivoyat, 3-4 kishi keldi, musulmon bo'lganligini aytdi. Payg'ambar alayhissalom sadaqa tuyalariga borib, o'sha joyda davolanishlikni tavsiya qildilar. Davolanishlik ma'nosida tuyaning bavli bilan sutini qo'shib ichishlikni tavsiya qildilar. Ular borib, o'sha joyda davolanib tuzaldi. Vaq hadis. Shu hadisni keltirib besunnatlar, asosan shu besunnatlikni targ'ib qiladigan ma'lum toifalar, mana sizlarning hadis kulliyotingizga ko'ra tuyaning bavlini piyolaga qo'yib ichsa bo'laveradi. Mana oling, tuyaning bavli iching deb televizorda ko'rsatyapti. Mana Turkiyada bitta Janar Taslaman degan bitta Taslaman shu gapni qilyapti. Studiyaga olib kelgan. Studiyaga bitta bankada tuyaning bavlini olib kelib stol ustiga qo'ydi beparosat. Mana sizlarning hadisinglarda, mana iching agar hadis haq bo'lsa deyapti. O'sha hadisni keltirib, undan keyin demak tuyaning sutini shunda tuyaning bavlini demak ichinglar deyapti. Demak undan keyingi gap. Qani hadisda tuyaning bavlini piyolaga qo'yib butunichi ko'tar degan qani hadisda qani shunaqa gap? Bormi shunaqa joyi? Yo'q unaqa joyi. Uni siz chiqaryapsiz besunnat. O sizning demagingiz. Sizning u tushunchangiz u. Hadis sharifda ham sahobalardan birortalari ham mujtahid ulamolarning birortalari ham tuyaning bavlini shunda piyolaga qo'yib o'zini to'g'ridan-to'g'ri ko'tarib ichib olaver degan gapni birortalari gapirmagan. Hadis sharifdagi u tuyaning bavli to'g'risidagi hadis payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'sha odamlarni o'sha jamiyatda tuyaning bavli qo'shilgan sut tarkibda tayyorlangan doridan boshqa dori yo'qligi uchun Rasululloh unga tavsiya qilganlar. Chunki ad-darurat tubihul mahdurat degan alohida qoida bor. Alloh taolo Qur'oni Karimda bir narsani harom qilsa orqasidan famani turro g'oyra bag'in va la adin fala itma alayhi degan. Kim majburiyatga tushib qolsa, zaruratga tushib qolsa, zarurat majburiyatning ta'riflari bor. Unga fala isma alayh gunoh bo'lmaydi. Haromdan iste'mol qilishiga ruxsat bo'ladi. Hanafi mazhabi ulamolari muttafaq tarzda aytishadiki, tuyaning bavli harom. Haromlardan hisoblanadi. Qachonki bir inson zarurat yuzasidan jigari rak bo'ldi, jigari ishib ketdi, hamma dorini, hamma tabobatni qilib ko'rdi, imkoniyat yo'q, tuzalmayapti. Nima qiladi desa, qadimdan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamgacha bo'lgan, undan oldingi ummatlardan kelayotgan tajribaviy tibbiyot bor. O'sha tajriba tibbiyotiga ko'ra, ma'lum bir tuyaning bavlidan ma'lum bir miqdorini, ma'lum bir sutiga miqdorga qo'shib aralashtirib tayyorlangan dorini ichsa, o'sha jigardagi rak tuzalar ekan. Bunga ilmiy ishlar qilishdi. Juda katta-katta ilmiy asosli ama ishlar bor, doktoralar bor. Qani bu yerda tuyaning sutini shunda tuyadan tuyaning bavlini tuyadan shunda olib ich degan qani hadis degan? Ha, u mana tuyaning bavlini ichinglar hadisga ko'ra deydiganlar, hadis shunaqa deyapti demak, deb o'zlarini demaklarini aytayapti. Shuni yaxshi ajratib olish kerak musulmon ummati. To'xta, hadisda shu gap bormi deyish kerak. Ilm demak muqaddam turadi. Har narsadan oldin turadi. Ilm bo'lgandan keyin amal boshlanadi. Ilmsiz amal yo'q. Bir narsani bilmasangiz, qanaqa amal qilasiz? Ilmga tajovuz qilayotganlar, ulamolarga tajovuz qilayotganlar, imomlarga tajovuz qilayotganlar dinga tajovuz qilyapti. O'zi yo bilib qilyapti yo bilmay qilyapti. Bilmay qilayotganlari bilish kerak, tavba qilish kerak, bilib qilayotganlari kufrda. Din düşmanlariga xizmatdagi odamlar. Demak, Bani İsrail qavmi Talutni mulk egasi bo'lishligi uchun puli bo'lish kerak edi dedi. Payg'ambar aytdiki, yo, uni puli bo'lish shart emas. Ilmi bor. Shu bilan birga jismi, jasadi baquvvat inson. Shu podshohlikka yetadi dedi. Vallohu yu'ti hikmahu mulkahu man yasha. Alloh taolo mulkini xohlaganiga beradi. Bu joydagi mulkdan murod payg'ambar podshohlik.
Podshohlikni xohlaganiga beradi deganda avval ikkita illatni zikr qildi. Bir insonga ilm berilgan bo'lsa, bir inson jismonan sog'lom inson bo'ladigan bo'lsa ham bu mulkning sabablaridan biri ekan va Alloh taolo mulkni xohlaganiga beradi. Ey Bani Isroil qavmi, sizlar xohlagan odamlarga emas, biz xohlaganimizga beramiz deydi Alloh taolo mulkni. Boshqa bir oyatda payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga mulk to'g'risida zikr qilganda Alloh taolo o'rgatadi. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha va tanzi'ul mulka mimman tasha va tu'izzu man tasha va tudhillu man tasha biyadikal khayr innaka ala kulli shay'in qodir. Shu duoni o'rgatadi. Bu duo Ali İmran surasida kelgan o'ta qarzdor odamlar ko'proq o'qilishiga tavsiya qilinadigan sura oyatlardan. Bunda mulkni faqat Alloh berishligi, xohlaganiga berishligi, xohlagandan mulkni sug'urib olib qo'yishligi, xohlagan insonni o'zi aziz qilishligi, xohlagan insonlarni o'zi xor qilishligi Allohning irodasiga bog'liq ekanligi aytilgan. Bu joyda ham shuni Alloh taolo aytayapti. Alloh mulkni xohlaganiga beradi. Siz xohlaganga bermaydi. Hasad qilasizmi? Yig'laysizmi? Sayraysizmi? Mulkni xohlaganiga beradi. Shu bilan birga ilmni ham xohlaganiga beradi. Buning uchun o inson o'z iqtidorini, o'z imkoniyatini, o'z saviyasini yaxshi o'rganish kerak va manfaat ma'nosida ahli ilmlarga ergashish kerak. Vallohu vasi'un alim. Alloh taolo bilimi juda keng zot. Siz bilmaydigan, biz bilmaydigan ko'p narsalar bor. Tolibni o'sha qavmga podshoh qilib sayladi. Undan tashqari qavm sarkash qavm-ku. Yana bir gap so'z chiqarishi mumkin. Alloh taolo o'sha Tolutni payg'ambar Bani Isroilga podshoh bo'lishligi uchun alohida bitta mo'jiza ham jo'natdi. U mo'jizani Qur'oni Karimda Alloh taolo marhamat qiladi. Va qala lahum nabiyyuhum inna ayata mulkihi an ya'tiyakum at-tabutu fihi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka ali Musa wa ali Haruna tahmiluhu al-mala'ika inna fi dhalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin. Bani İsrail'in peygamberi ularga yana aytdi. Talut'nin padişah buluşligiga bir belgi var. Belgi sizlerge korsatadı Allah Ta'ala. O belgi nime? Ey ye'tiyekumut tabut. Sizlerge bir tabut, bir sandık keledi. Fihi sakinatun. O sandıkının içi de sakine var. Mir rabbikum. Yani Rabbinlerden bugün içi de o şey sandıkta sakine var. Va baqiyatun mimma taraka ali Musa va ali Harun va Harunning oilasidan Musoning oilasidan qolgan tabarrukotlar bor. Sandiqning ichida Musa alayhissalomning hassalari, Musa alayhissalomdan qolgan bir to'n, Harun alayhissalotu vasallomning sallalari, ya'ni Musa alayhissalomga Alloh bergan lavhlar bor. O'sha tobutni ichiga solib qo'yishgan edi. U tobut avvalan bir kishi so'ragan edi. Musa aleyhisselam Mısır diyarıdan Bani İsrail'ini alıp kaysi yoldan yürüyüşü bilmezden. Yani upayette kompis degen narsa yok, başka narsa yok. Bu Kuddus tarafına karab yürüyüşlere gerek. Şu Kuddus'a karab yürümüz deyişken payeti de yürüyüş için yol korsatırken insan gerek. Bunu Musa aleyhisselam'a Allah-u Teala Yusuf aleyhisselam'ın tabutlarını alışlıkını büyürgerliği dolayısıyla rivayetler var. Yusuf Aleyhisselam tabutlarını aldılar. Tabut özüden nur çıkarıp yol korsattı. Ve Kudüs'e kalıp yürgenleri torsları o ayetler var. Bazılar şu tabutunu şu tabut deyişedi. O tabutta sakine var. Musa Aleyhisselam kaysi düşman bilen cenk kıladigen bulsalar. O şu tabutunu askerlerinin başına koyarkenler. Düşman tarafke arkada ilgeçip geliyetken Bani İsrail askerlerinin bir ortası çekinmeseken. Tabuttaki sakinenin şarapatıdan. Osha tobut shu. U tobut Musa alayhissalom vafot topdi, Harun alayhissalom vafot topdi, Yusha ibn Nun vafot topganlaridan keyin Bani Isroil u tobutni Musodan, Harundan alayhissalomlardan qolgan esteliklarni o'shanga solib qo'yishgan edi. Musaning ya'ni hassalari, lavhlar va Harun aleyhisselamning sallalari bor edi tobutning ichida. Mana shuni ulamolar rivoyat qilib keltirishadi.
payg'ambarlardan qolgan tabarrukotlarni tabarrukot sifatida asrash, ularni ya'ni osori atiqa sifatida himoya qilishlikka dalil sifatida shu oyatlarni aytishadi. Ba'zilar shirk bo'ladi, payg'ambarning sochi, Rasulullohning mo'y muboraklari to'g'risidagi gaplarga bu shirk bo'ladi, undoq bo'ladi, mundoq bo'ladi deyishadi. Bularning barchasi asosi zaif gaplar. Payg'ambarlardan qolganligi aniq ishonchga ega bo'lsa, ularda tabarrukot bor. Qur'oni Karimda boshqa bir oyatlarda ham bunga ishora bor. Yusuf alayhissalotu vassalom 30 yil Firoqda Yaqub alayhissalom bilan ko'rishmay yurgan paytlarda dadalari bilan Yaqub alayhissalomning ko'zlari ko'r bo'lib qoladi. Ko'r holatida Yaqub alayhissalom Yusuf alayhissalom topganlarida Yusuf alayhissalom kuylaklarini yechib akalariga beradilar. Boringlar, kuylagimni otamning ko'ziga tashanglar, fartadda basira. Uning ko'zi o'z holiga qaytadi. Deganlar, haqiqatda kuylagini olib borishgan paytida kuylagini ko'zlariga surtashlari bilan ko'zlari ochiladi. Mana shu payg'ambarlarning kiyimlari, payg'ambarlarning sochlari, payg'ambarlardan qolgan tabarrukotlarni fazilati ma'nosida ahli sunna va jamoaning jumhuri tan olgan ma'lumotlardan hisoblanadi. Qur'oni Karimda bunga ishora turibdi. Kuylak, oddiy kuylakda nima bor? Payg'ambarning kuylagi bo'lganligi uchun Allohning bir mo'jizasi sifatida Yaqub alayhissalomning ko'zlari ochilyapti. Mana bu oyatda nimaga Alloh taolo baqiyatun mimma taraka alu Musa va alu Harun deyapti. Musa va Harundan qolgan, ular tark qilib ketgan narsalar bor edi deyapti. Nima uchun Musa bilan Harunning qolgan narsalari, hassalari, sallalari asrab qo'yilyapti? Nima uchun? Tabarrukotligi uchun. Shuning uchun u shirk, bu shirk devoravermaslik kerak hamma narsani. Nimandir asosi bo'lsa, asosi bor narsaga ergashsa, bunga malomat qilishni hech kimga haqqi yo'q. Demak, tobut qanday kelish kerak? Tahmiluhul malaika. U tobutni farishtalar ko'tarib olgan bo'lish kerak. Inna fi zalika la'ayatan lakum. Bularning barchasi sizlar uchun oyat belgilardir. In kuntum mu'minin. Agar iymon keltirgan bo'lsanglar, mu'min bo'lsanglar, iymoninglar bo'lsa, bu narsalar barchasi sizlar uchun belgi oyatlardir, deyapti Alloh taolo. Demak, tolibni podshoh bo'lishligi mana shu tobutni kelishligi bilan ham isbotlandi. Tobut keldi, ma'lum bo'ldiki, demak, barcha tan oldi. Puli bo'lmasa ham podshoh bo'lsa bo'lar ekan. Pul shart emas ekan. Tolutga bo'ysunishdi. Xo'p, shu bilan Tolut alayhissalom askarlari bilan dushmanga qarab yo'lga chiqdilar. Dushman Quddusda turibdi. Borguncha Tolut o'z askarlari bilan bir qancha imtihonlardan askarlarni o'tkazdilar. Bularni Alloh taolo Qur'oni Karimda aytadi. Falamma fasala Tolut bil junudi qala inna Alloha mubtalikum binaharin faman shariba minhu falaysa minni va man lam yat'amhu fa innahu minni illa man igtarafa ghurfatan bi yadihi. فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين قاچون كي طالوت عسكر بلان يولغا چيققان пайтида айтдики Alloh sizlarni dunyo bilan sinaydi. Innalloh mubtalikum binahari. Ya'ni dunyo deyishim, daryo bilan, nahor bilan sinaydi. Ya'ni yo'lda ular safarga chiqishyapti, safarga chiqayotgan odamlarni Tolut alayhissalom tayyorlayaptilar, jangga ketishyapti. Butun boshli mamlakatlarni tortib olgan zolimlarga qarshi urushga ketyaptilar. Bu urushga askarlarning ko'p bo'lishligi birinchi maqomdagi gap emas. Sobirlarning ko'p bo'lishligi birinchi maqomdagi gap. Sobirlar, haqiqiy sobir, va'dasiga vafo qilgan, sodiq bo'lgan insonlarni alohida ajratib olmasakan, sodiqlar ichiga aralashgan ba'zi koziblar, noshukurlar,
nokaslar bo'lsa, o'sha nokaslarning kasofatidan butun boshli jamoatga mag'lubiyat kelishi mumkin. Shuning uchun ulamolar aytadiki, Alloh subhanahu va taolo har bir amalga ajr beraveradi. Salom bersangiz ajr, alik olsangiz ajr, kasal ko'rsangiz ajr, ajr, kasal bo'lsangiz ajr, misvak tutsangiz ajr, namoz o'qisangiz ajr, haj qilsangiz ajr. Ajr beraveradi. Lekin nusratni har bir amalga bermaydi. Mutlaq mukammal dinga beradi. Mukammal bir jamoat, mukammal dinga amal qiladigan jamoat bo'lgandagina keyin nusrat keladi. Bunga misol tariqasida bir qancha rivoyatlarni aytishgan. Hazrati Umar radhiyallohu anhu bir sariya bilan askarlar bilan dushmanga yo'liqqan paytlarida askarlar ichida sahobalardan ba'zilari Hazrati Umarga aytishgan. Ey Umar, biz kamchilikmiz deyishgan. Ular ko'p. Qanaqa bo'larkin? Deganlarda Hazrati Umar aytganlarki, bizning sonimizning kamligi bizni qo'rqitmaslik kerak. Bizning gunohimizning ko'pligi bizni qo'rqitish kerak. Agar gunohimiz ularning gunohidan kam bo'lsa, Alloh biz bilan bo'ladi. Alloh biz bilan bo'lgandan keyin bizni yengadigan jamoat bo'lmaydi deganlar. Agar bizning gunohimiz ularning gunohlari bilan teng bo'lib qolsa, askar ma'nosida, son ma'nosida ular ko'p, biz albatta mag'lub bo'lamiz deganlar. Alloh birga bo'lmagan jamoat hech qachon g'olib bo'lmaydi. Alloh birga bo'lgan jamoat hech qachon mag'lub bo'lmaydi. Mahmud Efendi degan mashhur bir tasavvuf olimlaridan birlari bor. Shu kishi aytadilarki, agar ilm, ixlos bilan shijoatni jamlasang, butun dunyoni fath qilasan deganlar. Ilm, ixlos va shijoat. Bu uchchalasini jamlagan inson dunyoni fath qiladi. Shuning uchun Tolut kelayotgan paytida butun boshli askar bilan borib, qancha ko'p bo'lsak shuncha yaxshi, yuraveringlar, qani kelaveringlar, urushamiz demayapti. Yo'q, Alloh sizlarni yo'lda daryo bilan mubtalo qiladi, imtihon qiladi. O'sha daryodan o'tganlar jangga boradi. Daryodagi imtihondan o'tolmaganlar jangga bormaydi. Imtihon nima? Kim o'sha daryoga yo'liqqan paytida undan suv ichsa, u urushga bormaydi. Imtihondan yiqilgan bo'ladi. Falaysa minni, bizning jamoatimizdan emas u. Va man lam yat'amhu fa innahu minni. Kim undan taomlanmasa, suv ichmasa, o'sha bizdan, bizning askarlarimizdan bo'ladi. O'sha illa man iqtarafa g'urfatan bi yadi. Faqat bir g'urfa, bir kaft ichishlikka ruxsat bor xolos. Imtihonni qarang. O'ta og'ir safar, issiq safar, shu safarda ketib turishibdi. Bir daryoga yo'liqishadi. Daryodan kim qolib suv ichsa, askardan qoladi, jangga bora olmaydi. U bizdan emas, deyapti Tolut. Imtihonni qarang. Aslida jamoatni ko'paytirish kerak. Dushmanga qarshi ketilyapti. Qancha ko'p bo'lsa, shuncha yaxshi deyish kerak. Yo'q. Ilohiy nusrat ko'pchilikni ustida emas ekan. Ilohiy nusrat mutlaq imtihonlardan sodiqlik bilan o'tgan zotlarga berilar ekan. Tolut alayhissalom shuni aytibdilar. Fasharibu minhu. Bani Isroilning odatiy holati. Aksarlari suvni ichib qo'yishdi. Imtihonga uchralgan paytda daryodan suvni ichib qo'yishdi aksarlari. Fasharibu jam bilan kelyapti. Ko'pchilari ichib qo'ydi. Illa qalilan minhum. Ichmaganlar juda oz bo'ldi. Tolut bilan askar ichida jangga loyiq zotlar ozgina qoldi xolos. Ichganlarini hammasi imtihondan yiqildi. Jangga borishlikka noloyiq topildi. Ikkinchi imtihonni qarang. Falamma jawazahu huwa walladhina amanu ma'ahu qalu la taqata lana al-yawma bi Jalut va junudi. Tolut o'sha Quddusni tortib olgan Jalut ismli zolimning askarlariga ro'baro keldi. Illa qalilan minhum bilan kelishdi, ya'ni ozgina jamoat bilan dushmanga ro'baro kelishdi. Ozgina jamoat. Ko'pchiligi suvni ichib qolib ketdi yarim yo'lda. Endi shu ozgina birinchi imtihondan o'tgan jamoatni ichida ham qalbida qo'rquv borlar chiqdi. Nima deyishdi? Bugungi kunda Jalut va uning askarlariga kuchimiz yetmaydi shekilli deyishdi. Yana bir jamoat imtihondan yiqildi. Lekin o'sha ozgina jamoat ichidagi yana ozgina xoslarning xosi bo'lgan haqiqiy sodiqlar aytishdiki, yo'q.
Allohga ro'baro bo'lishga ishongan, iymonlari sodiq bo'lgan odamlar aytdiki, qanchadan qancha oz sonli guruhlar bor, Allohning izli bilan ko'p sonli jamoalardan g'olib bo'lishadi. Alloh sabrlilar bilan birgadir deyishdi. Demak, nusrat uchun sabr kerak. Nusrat uchun ijtihod kerak. Nusrat uchun sodiqlar kerak. Gapirib qo'yib qochib ketaveradiganlar, orqadan turib olib pichoq sanchadiganlar, hali fitnaga, hali fasodga, hali dini diyonatga ta'na yog'diradiganlardan hech narsa chiqmaydi. Xotirjam bo'ling. Haqiqiy sabrlardan Alloh subhanahu va taoloning nusratini kutsa bo'ladi. Juda oschilik qolishdi. Va ولمّا برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا افرغ علينا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ana endi nusrat haqida gap keldi. Qachonki Jolutni zolim bo'lgan Falastinni bosib olgan, Quddusni bosib olgan zolimni va askarlarining ro'barosiga kelgan Tolut askarlari duo qilishdiki, ey Parvardigoro, Robbana afrig alayna. Bizlarni sabr va sabrga nima deydi? Sabr bilan bizlarni keng qilgin. Sabrimizni, bardoshimizni keng qilgin. Sabr bilan bizni to'ydirgin deyishyapti. Chunki bu maydonda sabr kerak. Avvalo dushmanga yo'liqishni orzu qilmaslik kerak. Dushmanga yo'liqqandan keyin sabr kerak. O'sha sabrni so'rashyapti. Robbana afrig alayna sabro. Bizni sabr bilan to'kin qilgin. Sabrni bizga ko'proq bergin. Va sabbit aqdamana qadamlarimizni sobit qilgin. Vansurna alal qawmin kafirin kofirlarning ustidan bizlarga nusrat bergin. E'tibor bering. İlk avvalo Tolutga katta bitta jamoat Tolutning podshohligiga inkor qilishdi. Bular ham jamoatdan ajralgan odamlar. Keyin Tolutning podshohligini tan olganlaridan keyin yo'lda daryo bilan imtihon qilindi. Daryoda juda ko'pchilik imtihondan yiqildi. Yana ozgina jamoat qoldi. Lekin sodiq jamoat edi. U jamoat Jolutga ro'baro bo'lishgan paytida Jolutni askarlari ko'p ekan, kuchimiz yetmaydi deyishdi. Bular ham orqada qolib ketgan imtihondan yiqilgan insonlar. Ana undan keyin sof, toza, haqiqiy Allohga yo'liqishlikda sodiq insonlar qoldi. Ular duo qilishdi. Oxirgi yordam duo. Robbana afrig alayna sabra. Ey Parvardigoro, bizga to'la to'kis sabr bergin. Va sabbit aqdamana, qadamlarimizni sobit qilgin. Ana undan keyin vansurna alal qawmil kafirin. Ana o'shandan keyin haqiqiy nusrat keladi. Va nusratni kofirlar ustidan bizga bergin deb duo qilishdi. فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. Endi jang boshlandi. Jang boshlanishda ibroz muboraza bo'ladi. Avvalgi o'sha janglarda muborazalar bo'lgan. U muborazada Tolutning askarlaridan bir kishi chiqish kerak, Jolutning askarlaridan bir kishi chiqish kerak. Ular ro'baro kelishib bir-birlari bilan yakkama-yakka jang qilish kerak, keyingi janglar bo'ladi. O'sha jangga Alloh subhanahu va taolo Davud alayhissalomning chiqishlarini xohladi. Davud alayhissalom o'sha Tolutning askarlarini ichida edilar. Yosh edilar, zabardast edilar. Hali bu paytda payg'ambarlik ma'nosi yo'q bu kishida. Hali payg'ambar qilib saylanmagan davrlari va bu kishi Davud alayhissalom bizni o'zi qissadan qahramonimiz, bugungi kundagi hozir zikr qilayotganimiz Davud alayhissalom. Mana shu zot chiqdilar muborazaga. Narigi tomondan Jolut chiqdi. Jolut zolimlikda juda dang'i ketgan, yakka-yakka jangda hech qachon yengilmagan, otni ustida o'tirsa oyoqlari sudralib turadigan jismdagi odam edi. Davud alayhissalomni ko'rib aytdiki, sen yosh ekansan, seni o'ldirib qo'yibman, keyin afsus qilmayin, yaxshi chekin, boshqa chiqsin dedi. Lekin vaqatala Davudu Jaluta. Davud alayhissalom Jolutning kallasini yorib tashadilar. O'sha paytda tosh otadigan Davud alayhissalotu vassalom nima deymiz, palaxmonga o'xshagan qo'lda otadigan tosh bilan
otganlari de Jolidning boshini ikkiga bo'lib qo'ydilar. Davud alayhissalotu vasallamdan meros qopti bugungi falastinlik birodarlarga. Tosh otib yurishibdi hali ham. Alloh taolo nusrat bersin. Davud alayhissalom Jolidni o'ldirdilar. Va atahu Allohul mulk. Ana undan keyin Alloh subhanahu va taolo Davudga mulk berdi. Val hikmata va hikmat berdi. Mulkdan murod ba'zi ulamolar payg'ambarlikni aytishgan ekan, ba'zi ulamolar ilmni aytishgan, hikmatdan murod Davud alayhissalotu vasallamni boshqa bir oyatda va faslal xitob kelgan, va faslal xitob. Xitobdagi keskinliklari, hukmni darrov joriy qilishlari, fatvo masalalarida haq gapni to'g'ri topa olishliklariga ta'vil qilishgan bu yerdagi hikmatni ham. Va orqasidan va allamahu mimma yasha deydi Alloh taolo. Alloh xohlagan narsa, o'zi xohlagan narsalardan Davudga ta'lim berdi, ilm berdi. Mana bu joyda ham Davud alayhissalotu vasallamni sifatlaganda ilm sifatlar ichida alohida sifat bo'lib turibdi. Ha, ilmga ko'p osilavermang. Ilmga qarshi yuravermang. Payg'ambarlar sifatlari bu. Bunga qarshi yurgan odam dinga qarshi yurib qoladi va o'zini ham kelajagini ham kuydirib qo'yish ehtimoli bor. Ilmni maqtang, ilmni himoya qiling, ilmga xizmat qiling, ilmga joningizni bering, bag'ishlang hayotingizni. İnşallah shu bilan najot dunyoda ham oxiratda ham topamiz. Walaula daf'ullohi nasa ba'dahum bi ba'din deydi Alloh taolo. Alloh taolo insonlarning ba'zisi bilan ba'zisini daf qilib turmasa, bir-biriga jang qilib o'ldirtirib turmasa, la fasatatil ardu. Yer yuzi buzilib fasod bo'lib ketardi. Walakinallohu du faddin alal alamin. Lekin Alloh taolo butun olamlarga fazilati yuksak bo'lgan, fazilat egasi bo'lgan zotdir deb bu qissani mana Baqara surasida Alloh taolo tugatdi. Tilka ayatullohi natluha alayka bil haqq va innaka laminal mursalin. Ey payg'ambar, ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, mana shu Allohning oyatlaridir. Natluha alayka bil haqq. Sizga biz haqq bilan tilovat qilib beryapmiz. Bu tarixni payg'ambar alayhissalom qattan o'rganardilar. Tolutni, Jolutni qattan bilardilar. Davud alayhissalomning hikoyalarini kimdan o'rganardilar? Na o'qishni bilmasdilar, na yozishni bilmasdilar. Alloh taolo bu kishiga bu narsalarni minnat sifatida aytibdi. Bu Allohning oyatlaridir. Sizga haq bilan tilovat qilib beryapmiz. Va innaka laminal mursalin. Va albatta siz haqiqiy elchilardansiz. Dar haqiqat siz rasullardansiz deb Alloh subhanahu va taolo aytibdi. En Davud alayhissalom to'g'rilaridagi keyingi voqealar, hodisalarning keyingi suhbatimizda gaplashamiz. Menimcha sal yangi mavzuni ochadigan bo'lsak, mavzu cho'zilib ketib qoladi. Shuning uchun menimcha shu mavzu bilan hozir to'xtatamiz. Xulosa sifatida aytamiz, xulosani qisqa-qisqa aytamiz. Musa alayhissalom vafot topdilar, Harun alayhissalom vafot topdilar, Yusha ibn Nun vafot topganlaridan keyin qolgan Bani Isroil qavmi cho'ponsiz qo'ydek tarqalib ketdi. Maishatga berilib ketishdi, ixtilofga berilib ketishdi, o'zaro haddlaridan oshib, dunyo matolarida har turli fisqa fasodlarga kirishib, hatto vasaniyalik, butparastlikgacha borib yetganlarida dushmanlar bularni quvib Quddusdan haydab chiqardi. Bular ilmga ergashmaslik oqibatida bu musibatlarga ro'baro bo'lishdi. Haddidan oshganlari sababli bu musibatlarga ro'baro bo'lishdi. Shukr qilmaganliklari sababli bu musibatlarga ro'baro bo'lishdi. Va bu bir qancha sabablari yana bor. Keyin Alloh taolo ularga Tolutni podshoh qilib berdi. Tolutga ergashmaslik bahonasidagi yurganlarning barchasini Tolut falaysa minni dedi. Bizdan emas, mendan emas bular dedi. Ularni hammasini haydab chiqarib Quddusga borishdi. Quddusda Jolut bilan ro'baro kelishgan paytida Jolutga qarshi yakka-yakka jangda Davud alayhissalom g'alaba qozondilar. Jolutni vafot topganini ko'rgan askar qalbiga qo'rquv tushdi. Bu qo'rquv mag'lubiyatning asosi hisoblanadi. Davud alayhissalom Jolutniki o'ldirdimi, askarlarning hammasini o'ldirdi degandek gap u. Shu bilan g'alaba bo'ldi. Oz sonli edi, yuqorida aytdik, ozgina imtihondan o'tgan insonlar Jolutning lak-lak, minglab, millionlab askarlariga qarshi jangga kirishdi va bunda Davud alayhissalom
jamoasi, Tolutning askarlari Bani Isroil g'alaba qozondi. E'tibor bergan bo'lsangiz, ilmga urg'u berildi hamma joyda. Davud alayhisalomni ham Alloh taolo sifatlab va ataynahul hikmata va allamahu mimma yasha deydi. Va atahullohul mulka val hikmata va allamahu mimma yasha. Biz u Alloh taolo Davudga mulk berdi. Mulkdan murod payg'ambarlik degan ekan ulamolar ba'zilar. Hikmat berdi. Hikmatdan murod u kishining faslol xitob. Xitobdagi keskin mantiqqa, ilmga asoslangan farosatlarni ham aytishgan ekan ba'zi ulamolar. Va allamahu mimma yasha. Alloh taolo o'zi xohlagan narsalardan Davud alayhissalomga ilm berdi. Buni ham davomida ko'ramiz. O'sha Tasavvurul Mihrob nomi bilan mashhur bo'lgan bir hodisa bor. O'sha joyda Davud alayhissalomga nisbatan Alloh taolo qanday ilmlarni berganligiga ham ishora bor. Ularni inshaalloh kelajak suhbatlarda gaplashamiz. Asosiy Davud alayhissalomning suhbatlarini boshlab oldik. Alloh nasib qilsa bittikdan suhbat qilsak kerak. Kelajakda bu suhbatlardan hikmatlar olib borishlikda davom etamiz. İnşallah mana suhbatimizi yakunlaymiz. Allah subhanahu taala ajratgan vaqtingizlarga barakot bersin. Xato nuqson kamchiliklarimizni afu aylasin. Foydalangan ilmimizga amal qilib borishimizga o'zi tavfiq bersin. O'tgan ustozlarimizni Alloh rahmatiga olgan bo'lsin. Xizmat qilayotgan ulamolarimizga Alloh taala nusrat, yordam bersin. Butun dunyodagi mazlum musulmonlarga Alloh subhanahu taala o'zi yordamchi bo'lsin. Zolimlarni yoqasidan o'zi tutsin. Xosatan ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohni Alloh taolo rahmatiga olgan bo'lsin. U zotdan qolgan ilmlarni sadaqaga joriy sifatida Alloh taolo o'zlariga manfaatlantirsin. Butun ummat birdamlikda, birlikda din uchun, diyonat uchun xizmatda yelkadosh bo'lib borishimizni Alloh taolo o'zi nasib qilsin. Ahli bid'at, ahli fitna, fasodchi, tuhmatchi, bo'xtonchilarga Alloh taolo o'zi bu bo'xtonlarining oqibatini bildirsin. Agar bilishmasa, peshonalariga ko'rsatsin. Barchalarimizni Alloh subhanahu va taolo ikki dunyo saodatiga erishadigan amallarga muvaffaq qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu alla ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhir da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.